endi koronavirus emasmikan, borib tekshirtiring degan narsa bor bo'layaptimikan o'zbeklarda. Hatto pandemiyaga qarshi choralarga ham siyosiy bo'linishlar ta'sir etyapti. Mustaqil davlatda tug'ilganman, meni mustaqilligimmi, erkinligimmi maska bilan hech qachon to'sib qo'ya olmaysan. Vafot etganlar soni yaxshiyamki hali kam. Ibrat, hali biz bu raqamlarga ishona olmaymiz. Bu raqamlar 2 marta, 3 marta, 4 marta ko'p bo'lishligi mumkin O'zbekistonda. Odamlarning joniga tekkan bo'lishi ham mumkin. Men Amerikadan turib olib, bunaqa qilinglar, bunaqa qilinglar deb gapiraman. Bizda toza suv yo'q. Assalomu alaykum azizlar. Bugungi suhbatdoshim Amerika Qo'shma Shtatlaridan Xurshidaxon tibbiyot sohasida ta'lim olayaptilar va bu yerda hatto shifokorning assistenti bo'lib, shifokorning yordamchisi bo'lib allaqachon ish boshlaganlar. Xurshidaxon, rahmat, rozi bo'lganingiz uchun suhbatga. Assalomu alaykum sizga. Salom, rahmat sizga meni tinglaganingiz uchun, taklif qilganingiz uchun. Xurshidaxon, mana siz AQShda hozir aynan mana shu COVID-19 avj olgan bir paytda shifoxonada ishlayapsiz. AQShning Maine shtatida ishlar ekansiz. Bu Maine shtati Kanada bilan chegaradosh, ya'ni AQShning shimolida, lekin ayni damda Nyu-Yorkka, Nyu-York shtatiga ancha yaqin va Nyu-York bilamiz, Amerikada koronavirusning eng bir epitsentrlaridan hisoblanadi. Juda ko'p odamlar uni yuqtirgan va vafot etgan. Hozir Amerika bo'yicha tinglovchilarimiz uchun aytib o'tsam, Amerikada 3 millionga yaqin odam COVID-19 ni yuqtirgani tasdiqlandi va 130 mingdan oshiq odam allaqachon vafot etdi bu kasallikdan. Amerikaning agar umumiy aholisi sonini oladigan bo'lsak, bu 320 million atrofida, bu O'zbekistondan 10 barobar katta, juda katta aholisining soni. Lekin ayni damda 3 millionga yaqin odamning yuqtirgani ham bu jiddiy holat deb qaralyapti va borgan sari keskinlashyapti. Xurshidaxon, siz mana Maine shtatida ishlar ekansiz, bu yerdagi davlat kasalxonasida va men tekshirishimcha sizning kasalxonangizga mana shu Maine shtatidagi COVID-ni yuqtirganlarning deyarli yarmisi kelib tushibdi, shundaymi? Ya'ni bu ancha ko'p odamlar. O'sha kasalxonangizdagi vaziyatni tasvirlab berasizmi, COVID-ga bog'liq vaziyatni? Shu siz aytib o'tganingizdek, Amerikada o'limlar soni ham eng kattani tashkil qiladi. 132 mingdan ortiq odam hozirgi kunda vafot etgan koronavirusdan va bu raqamlar afsuski har kuni oshib boryapti. Bizani kasalxonada shu kunlik kun ora har kuni koronavirusdan kasallangan bemorlar bor. Bu bemorlar hammasi ventilyatsiyadagi bemorlar hisoblaniladi. Shu koronavirusni yuqtirganingizdan keyin sizni qay darajada shifoxonada bo'lish yoki bo'lmasligingiz aniqlanganidan keyin, agar nafas olishingiz qiyinlashsa, isitma, yo'tal, surunkali ich ketishi kabi holatlar kuzatilinsa, siz jonlantirish bo'limiga yotkizilishingiz kerak. O'tda sizga sun'iy nafas uskunasi orqali ventilation deydi inglizchada, shu berilib o'pkangizga havo yetkazib berilinadi. Sizdagi aynan o'sha reanimatsiyada ishlaysiz, siz jonlantirish bo'limida ishlayapsiz. Ya'ni eng markazida bu kasalliklarni. Shu bizani shtat, lekin anchagina omadli shtatlardan bittasi hisoblanadi. Meni shtatimda juda ham ko'p emas, lekin men kattaroq bolnitsada ishlagan, shifoxonada ishlaganligim uchun markaziy shifoxona hisoblaniladi va hamma bu yoqqa keladi kasallar. Ayta olasizmi, hozir siz ishlayotgan reanimatsiyada, mana shu jonlantirish bo'limida nechta odam sun'iy nafas olish apparatida yotibdi? Koronavirus bilan diagnoz qilingan kasallarning hammasi. Nechta odam deysiz buni? Kunlik masalan, hozirda bizani bo'limimizda 9 ta, boshqa yana o'pka kasalliklari degan bo'linma bor. U bo'linmalarda ham yana boshqa kasallar bor. Meni bo'limimda 9 ta odam ventilyatsiyada. Mana siz COVID, mana shu pandemiya boshlanganidan beri har kuni ko'ryapsiz mana shu patsientlarni, bemorlarni. Bularning mana shu ventilyatsiyaga ulangandan keyin, apparatga ulangandan keyin sog'ayib ketish imkoniyati qanchalar bo'lyapti sizlarda? Bilasizmi, koronavirus juda yangi virusligi uchun bunaqa ma'lumotlar juda kam. Ayrim kasallar yaxshi bo'lib ketishi, prognozi yaxshi. Ayrim kasallar, ba'zida kasallar vafot etyapti kunlik. Kasallik o'ziga bog'liq. Qay darajada bu kasal koronavirus yuqtirishdan oldin qanaqa u kasalda conditionlar bor edi?
aytaylik, koronavirus bir necha kasallar uchun juda xavfli hisoblanadi. Ba'zi bemorlar 14 kun, 12 kun ventilyatsiyada bo'lganidan keyin tuzalib, uyga yuborilmayapti. Ba'zilari rehabilitation center deydi, boshqa joylarga borib yana ham tuzalib ketadi. Rehabilitatsiya qilinadi, ya'ni ularni sog'lig'ini tiklash uchun. Yoki ba'zilari afsuski qo'limizdan kelgan barcha ishni qilganimiz bilan ham Xurshida, aytingchi, mana oxirgi paytda ko'p xabarlar chiqyapti. Agar odam tuzalib ketsa ham, ya'ni koronavirusni yengsa ham, baribir unda asoratlari qoladi. Kimningdir o'pkasida, kimningdir boshqa organlarida buning yomon asorati qoladi, buni davolab bo'lmaydi degan gaplar ham bor. Mana shu sizni ko'rganingizda, sog'ayib chiqqan kasallarda butkul sog'ayishni kuzatyapsizmi yoki haqiqatan shunday yomon asoratlar qolyaptimi? Xuddi shu siz ta'kidlagan narsa koronavirusni eng xavfli taraflaridan bittasi men uchun. Aytaylik, dunyoda bir necha million odam bugungi kunda koronavirusni yuqtirdi va sog'aydi. Biz kasalxonadan ham uylarga ruxsat beryapmiz, siz sog'aysiz, yaxshi boring uyingizga deb. Endi koronavirus yengilligi uchun bizda bir nechta ma'lumotlar yo'q. Ayrim viruslar, masalan, gepatit B virusi, siz tuzalganingizdan keyin ham bu bir umr siz uchun sog'lig'ingizga zarar, jigaringizga zarar virus hisoblaniladi. Olimlarda hozir informatsiya yo'q bu haqda. Koronavirus uzoq muddat davomida sizni sog'lig'ingizga zarar yetkazadimi? O'pkani yallig'lantirishini, bu surunkali xastalikmi yoki siz tuzalganingizdan keyin bu xastalik tugidimi? Bu haqda hali ma'lumot yo'q. Boshida koronavirus kelgan paytlarida hammada tushuncha shunaqa bo'lganki, koronavirus o'pkani yallig'lantiradi, nafas olishni qiyinlashtiradi, pnevmoniyaga o'xshagan asoratlar beradi kasallarga, bemorlarga. Lekin keyinchalik biz shuni tushunib yetdikki, nafaqat o'pka uchun, endokarditis degan yoki perikarditis degan yurakki muskullarini yallig'lanishi, qonni quyuqlashib blood clotting disorderlarga olib kelishligi, miya markaziy nerv sistemasiga ta'sir qilishligiga olib kelishligini kuzatyapmiz hozir. Siz hali ham tahsil olyapsiz tibbiyot sohasida. Oz qolgani tugatishingizga bilishimcha va ayni damda mana tibbiyotda allaqachon shifokor assistenti bo'lib ishlashni boshlagansiz va bu mana shu COVID-19 pandemiyasiga to'g'ri keldi. Ya'ni sizni mana shu tajribangiz, faoliyatingiz shunga to'g'ri kelib qoldi. Sizga qanday ta'sir qildi bu? Bu umuman kutilmagan narsa bo'lgan bo'lsa kerak, aynan COVID pandemiyasi paytida mana shu ishingizni boshlashingiz. Menimcha bu juda ham yaxshi tajriba hozircha bo'lyapti menda. Ko'p narsalarni o'rganyapman har kuni. Kasallar bilan yaqindan ishlaganingizda ularga ko'proq bog'lanishni boshlaysiz. Shifokorlar bilan, hamshiralar bilan yaqindan ishlashni boshlaysiz va jonlantirish bo'limida ayniqsa bizda ko'p kasallar kuchli kasalligi uchun ba'zida ruhiy tarafdan ba'ziga kunlar qiyin bo'ladi. Ruhiy tarafdan nimalar aynan sizga ta'sir qildi? Ruhiy tarafdan Amerikada birinchi yillardan beri yashayman. Endi o'zimni uyimdagilar yoki buvim, onamni onalarini ko'raman o'sha kasal qari odamlar qiyofasida. Bular olimdan o'tganda men ko'ra olmaganman, yonida bo'la olmaganman. Ba'zi paytlarda shu oila a'zolari kelganda bizning vazifamiz ularga tushuntirib gapirib, nimalarni kuzatish mumkin. Bir kasalli, 2 soatli, 1 soatli umri qolganda nimalarni ko'rishlik mumkin. Ularni oldida ruhiy dalda bo'lib turishligim kerak va bu ba'ziga tarafdan juda qiyin. Odamga chunki sizga ham xuddi shunaqa hissiyotlar beradi. Men o'zimda qarindoshlarim yoki buvimlari olimdan o'tganini ko'rmaganman. Ularda ham xuddi shunaqa qo'rqinch bo'lganmikan yoki og'riganmikan shularni xayolimga keladi yoki ota-onam haqida o'ylayman chunki men bu uzoqda bo'lganligim uchun doim ular meni xayolimda turadi qanaqadir. Ayniqsa hozir koronavirus vaqtida O'zbekistonni pandemiyaga qay darajada tayyor-tayyormasligi yoki odamlari gigiyenaga qay darajada amal qilishligini haqida menda uncha ko'p informatsiya yo'q O'zbekiston haqida. O'shaning uchun juda ham qo'rqinchli bir tarafdan. Ikkinchi tarafdan juda ham rewarding experience. Bu yerda ishlayotganimdan juda ham xursandman. Menimcha bu kelajakda
juda ham menga yordam beradigan tajribalardan bittasi. Amerika o'zi ko'p sohalarda butun dunyoda lider hisoblanardi. Ya'ni aytaylik, bu hatto axloqiy sohada ham yoki iqtisodiy yoki kasallarga qarshi kurashishdagi bir yetakchilik qilganini ham ko'p ko'rganmiz, masalan, Ebola yoki boshqa pandemiyalarda. Lekin hozirgi pandemiya davrida AQShda bir juda ham g'alati hol yuz beryapti. Kasallanish bo'yicha birinchi o'ringa chiqib ketdi. Amerika prezidenti uni boshida jiddiy qabul qilmadi. Hozir ham har xil fitna nazariyalarini aytib, odamlar orasida urchityapti. Nima uchun AQShda bunchalik yomon javob berildi koronavirusga? Yo sizningcha yomon javob berilmadimi? Yaxshimi hammasi? Amerikada hozir juda ham polarized ikki xil dunyo odamlar bor. Bo'lingan, juda ham bo'linib ketgan odamlar. Ba'ziki bir odamlar pandemiyani tushunib yetadi. Koronavirus qanaqa qilib yuqishi mumkin? Koronavirus bilan kasallansa qay darajada aqillanishligini tushunib yetadi. Ba'zikilar bu qarashlarga ko'p e'tibor bermayapti. Odamlar, men erkin tug'ilganman, mustaqil davlatda tug'ilganman, meni mustaqilligimmi, erkinligimmi maska bilan hech qachon to'sib qo'ya olmaysan degan fikrlar bilan chiqishyapti. Menimcha bu Amerikan hukumatidan boshlab respublikachilar, demokratlar bo'lganligi uchun respublikachilar ko'plari prezidentdan boshlab, Oq uy ma'muriyatidan boshlab koronavirusga qarshi kurashish tusaygan. Boshqa joylarda demokratlar koronavirusga qarshi kurashish jamoasini qo'llab-quvvatlayapti, shtatlarni yopishni boshlayapti. Keyin yana bitta yomon taraflardan bittasi, Amerika prezidenti pandemiya boshlanishi bilan gubernatorlarga tanlovni bergan prezident. Ba'zi shtat gubernatorlari, masalan, Nyu-York gubernatori juda ham qattiq turdi pandemiya vaqtida, hamma bizneslarni yopgan. Bunga qarama-qarshi Texas shtati, South yoki North Carolina shtatlari, Florida shtatlari gubernatorlari koronavirusni jiddiy qabul qilishmadi unchalik. O'shaning uchun ko'p joylar yopilmagan. Bunga javob bo'laroq bu joylarda pandemiya juda ham ko'payib ketdi. Amerikaliklar o'rtasidagi shu siyosiy bo'linganlik sababli pandemiya vaqtida qiynalyapti. Ya'ni hatto pandemiyaga qarshi choralarga ham siyosiy bo'linishlar ta'sir etyapti. 4-iyul keldi, Amerikaning mustaqillik kuni. 3-iyul kuni prezident tomonidan katta gala to'planishlar uyushtirildi. 4-iyul kuni Oq uyda, yana 5-iyul kuni yana Oq uy atroflarida. Hozir ham saylovlar yaqinlashganligi uchun juda ham qiyin vaziyat, siyosiy sabablarga ko'ra qiyin. Ko'p qariyalar bilan ishladim dedingiz. Qariyalarni afsuski shu hayotining oxirgi onlarida ular bilan birga bo'lgansiz. Yosh odamlar ham bo'ldimi? Bemorlaringiz orasida yoshlar ham bormidi? Bir narsa meni o'ylantiradi. Bu yosh 30-35 yosh, balki 20 yoshli odamlar 10 yildan keyin koronavirus ularga qanaqa salbiy natija ko'rsatishi mumkin? Masalan, o'pkasida yoki yuragida. Biz ularga juda ham ko'p dorilar berish orqaligina ularni qayta hayotga olib kela oldik. 20 yildan keyin hali hech kim bilmaydi, bu odam sog'lom yashay oladimi yoki sog'lom yashay olmaydimi. Shu taraflari meni juda ham o'ylantiradi. O'zim uchun ham, masalan, men har kuni test qila olmayman. Koronavirusga chalindimmi, chalinmadimmi buni bila olmayman. Balki chalindim, balki chalinmadim. Menda balki simptomatik, ya'ni kasallikni yashirin turdagi holi bor bo'lishligi mumkin. Jonlantirish bo'limida ishlaganligingiz uchun hamma o'ylaydiki, senda allaqachon koronavirus bor. Kasalxonaga kirishimizdan oldin har kuni temperaturamizni o'lchaydi va savollar bor. Shu savollarga javob berishingiz kerak. Yosh bo'lgan bilan, sog'lom baquvvat bo'lgan bilan ham o'ylamaslik kerak. Koronavirus menga yuqmaydi yoki men koronavirusdan bemalol tuzalib keta olaman deb o'ylamaslik kerak. Va undan tashqari hozir masalan Britaniyadagi olimlar aytishyapti, hatto uni yuqtirganingizdan keyin mana sizning organizmingizda paydo bo'ladigan aksil tanalar, ya'ni antibodies, bu sizga hali butkul himoya beradimi yo'qmi, keyin yana bir yilgami yoki umringizgami himoya beradimi yo'qmi, bu ham noaniq, shunday emasmi? Ya'ni
Hozir xuddi shunaqa bu gapni olib chiqqaningizdan juda ham xursandman. Men shu koronavirusni hozir davolash bo'yicha 3 xil Amerikada men ishlayotgan kasalxonada 3 xil usul bo'lyapti. Remdesivir degan viruslarga qarshi kurashadigan preparat, ikkinchisi dexamethasone, bu Britaniyada olimlar o'ylab topishdi. Bu steroid yallig'lanishni pasaytiradigan, uchinchisi plazmadan shu kimdir koronavirusga chalingan va tuzalgan bo'lsa, bundagi antitellalarni olib, boshqa koronavirus bilan chalingan odamga berish orqali. Lekin bunda ham hali natijalar juda ham past. Agar bu narsalar hamma mamlakatlarda, Amerika, Xitoy, Buyuk Britaniya, Italiyada bular tajriba ostidagi, sinov ostidagi dorilar, muolajalar hisoblaniladi hozirgi kunda. Bu kasallarni prognozi juda ham yomon. Umid qilyapmiz, shu antitellalar sizga himoya berishligi mumkin deb. Agar antitellalar sizga himoya bersa, virus strandlari bor bo'lishligi mumkin. 99.9% genetik moslik bo'lishlik kerak antitellalarni koronavirusga yoki boshqa virusga qarshi kurasha olishligida. AQShda mana shunday tajribani o'tayapsiz va AQShdagi Maine shtatidagi eng asosiy shifoxonalardan birida ishlayapsiz. Nega O'zbekistonda ishlamayapsiz? Hozir O'zbekistonda ham shunday katta bir krizis payti pandemiyalar. O'zbekistonda nimaga ishlamayapman? O'zbekistonda men ishlashim uchun menimcha qualifikatsiyalarim yo'q hali. Qualifikatsiyalar yo'q hali. Balki bu kelajakdagi niyatlarimdan bittasi. Men o'qishni bitirganimdan keyin odamlarga, bemorlarga yordam bera oladigan bo'lganimdan keyin mendagi eng katta orzulardan bittasi shu o'zbeklarni o'qitish, oddiy kasalliklar haqida uni oldini olish, qanaqa qilib davolash mumkin. Shu talabalik paytimda bir narsani o'rgandimki, Amerikada eng katta e'tibor ta'limga qaratilinadi. Siz kasalligingizni qay darajada o'qita olsangiz, o'rgata olsangiz, kasalligi haqida bemor sizga yordam beradi kasallikni davolashga. Kelajakda shu bilmadim, balki internet orqali, balki yuzma-yuz O'zbekistonga borib, o'zbeklarni shu ayrim oddiy kasalliklar haqida o'zbeklarga ma'lumot bermoqchiman. Qanaqa qilib o'zini avaylashi mumkin o'zbeklar, sog'lom yurish mumkin, sog'lom ovqatlanish va sog'likka amal qilish qoidalari haqida o'rgatmoqchiman o'zbeklarga. Qaysi tibbiyotdagi qaysi tor mutaxassislikni egallamoqchisiz siz? Bu juda ham it's a million dollar question. Bu haqda hali bilmadim. Balki jarrohlikka juda ham qiziqaman. Balki jarrohlik yo'nalishida va yana Amerikada 2 yil 3 yil mobaynida emergency department tez yordam bo'linmasida volontyorlik qilganman. Undan tashqari o'pkay xastaliklari bo'yicha ishlaganman 2 yil mobaynida oshqozon 12 barmoq klinikasida 2 yil mobaynida ishlaganman. Bular hammasi juda ham yaxshi tajribalar bo'lgan. Jarrohlik amaliyotlarida siz qatnashdingizmi allaqachon? Faqatgina kuzatuv uchun. Kuni kecha O'zbekistonda bir kunning o'zida 3 kishi vafot etdi, oshib boryapti. Hali cho'qqisiga chiqqani yo'q O'zbekistondagi epidemiya, lekin shunga qaramay hali kam nisbatan olib qaraganda vafot etganlar soni yaxshiyamki hali kam. Demak, nimanidir to'g'ri qilayotgan bo'lishlari mumkinmi? Shu bilan bir qatorda ibrat, hali biz bu raqamlarga ishona olmaymiz. Bu yerda test qilish juda ham katta rivojlangan. Agar sizda ozgina isitma bo'ladigan bo'lsa, siz ko'pchilik kelib test qilishyapti, sizda positive result bo'lsa, karantin qilyapsiz Amerikada. O'zbekistonda shu narsa bormi? Men hukumat yoki boshqalar sog'liqni saqlash xodimlarini ayblamoqchi emasman. Bu ayblarga emas. Odamlarni o'zini mentalitetida, masalan, odamlarda tushuncha bormi hozir? Isitma chiqsa, menda koronavirus emasmikan, borib tekshirtiray degan narsa bor bo'lyaptimikan o'zbeklarda? Bilmadim, Toshkentda bor, shaharda bor, balki qishloqlarda bu narsa bormi, yo'qmi? Raqamlar to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Hozir masalan 1000 ta odam koronavirus bilan koronavirus bor bo'ladigan bo'lsa, bu raqamlar 2 marta, 3 marta, 4 marta ko'p bo'lishligi mumkin O'zbekistonda.
uydagilar bilan kunora har safar gaplashib turibman, nimalar qilyapsizlar masalan koronavirusdan saqlanish uchun deb. Ba'zi joylarda toza suv yo'q. Men Amerikadan turib olib, bunaqa qilinglar deb gapiraman. Bizada toza suv yo'q. Vafot etgan, kuni kecha vafot etgan 3 odamdan biri, bir ayol aytilyaptiki, uyida davolanmoqchi bo'lgan. O'sha kasallikning asoratlari yomonlashib ketmaguncha u shifokorlarga murojaat qilmagan ekan va og'irlashib ketgandan keyin kasalxonaga olib kelingan va vafot etgan. Haqiqatan shunday holatlar bor, odamlar murojaat qilmayotgan. Lekin boshqa tarafdan olib qaraydigan bo'lsangiz, odamlarning bir tarafdan joniga tekkan bo'lishi ham mumkin. Bu lockdown, ya'ni karantin holati, iqtisodiy tarafdan qiynalgani ko'p O'zbekistonda, shunday emasmi? Ya'ni bozorga chiqish kerak, savdo qilish kerak, oilasini qandaydir boqish kerak. Mana shu tarafdan ham ularga bosim bo'layotgan bo'lishi mumkin. Men O'zbekistondan juda ham xursandman, O'zbekistonliklardan juda ham xursandman. Shu darajada karantin qilib, eplab qo'lidan kelganicha hammasi harakat qilishyapti. Lekin yana ham ko'proq harakat qilish kerak, e'tiborliroq bo'lish kerak. Agar koronavirus ko'payib ketadigan bo'lsa, butun boshli 60 yoshdan ko'plari, 70 yoshdan ko'plari wipe out qilib ketishligi mumkin. Ya'ni butunlay yo'qotishi mumkin. Kimdir koronavirusdan tuzalib ketishligi mumkin. Bu odam yuqtirganlar tuzalmasligi mumkin. O'zbekistonda kasalligini bilmaydigan odamlar ko'p. Kushidaxon, aytingchi, mana Amerika pandemiya holatida vaksinalarni ishlab chiqishda ko'pincha yetakchilik qilgan. Lekin mana hozir mana shu pandemiya chog'ida ham hali ham vaksinalar ishlab chiqilishi borasida bir aniq ma'lumot yo'q. Britaniyada aytilyapti, balki sentyabrda, balki yil oxirida. Va Amerika qandaydir oqsayapti bu borada ham. Sizlarga ma'lum bo'lishicha hozir qachon davosi topiladi koronavirusning, COVID-19ning? Qachon vaksinalar tayyor bo'ladi? Afsuski, bu haqda aniq ma'lumot berish qiyin. Ikkita tarafi bor. Koronavirusga vaksina bilan muolaja, bu ikki xil boshqa narsalar. Har qanaqangi vaksina uchun kamida 20 oy yoki 2 yilga yaqin muddat kerak. Vaksina bergandan keyin vaksinani side effectlari bo'lmasligi kerak. Ko'p, juda ham ko'p yomon taraflari bo'lmasligi kerak. Aynan o'sha virusga qarshi kurashib, to'xtata olishligi kerak. Bu birinchi tarafi. Keyin koronavirus yangi bo'lganligi uchun juda ham ko'p o'zgarayotganligi uchun olimlar oqsayapti hozirgi kunda kelib. CDC jahon sog'liqni saqlash boshqarmasini gaplariga ko'ra 5 yillarcha davom etishligi mumkin bu. Bu hammasi taxmin. Endi ikkinchi tarafi dorilar, dori-darmonlar, muolajalar. Bu ham hali yo'q. 3 xil usul bor hozirgi kunda. Bu ham hammasi tajriba ostida hisoblaniladi. Tajriba ostida degani biz hozircha informatsiya to'playamiz. 20% odamga berdik, 19% yaxshilandi, 1% yaxshilanmadi deb oxiriga kelib 1 yil, 2 yillardan keyin bu xulosa chiqishligi mumkin. 138 000 ta odamdan 13 000 ta odam o'ldi bu dori darmondan keyin degan. Keyingina o'sha dori maqbul deb topilishligi mumkin. Virus aslida juda ham qiyin davolash. Masalan, butun dunyoda Ebola, malaria, HIV, gepatitlar bor. Viruslarni davolash qiyin. Eng oson yo'li vaksina. Bizda hali vaksina ham yo'q. O'shaning uchun butun dunyo bo'yicha qaysidir bir mamlakatga chiqib qolishligi kerak. San Diego'da bir firma bor. Shu o'rtoqlarim o'zbeklardan bittasi San Diego'dagi vaksina ishlab chiqaradigan joyda ilmiy xodim bo'lib ishlaydi. Shu xodim yetishi bo'yicha yaqin o'rtada balki 6 oylarda Amerika taklif qilishligi mumkin vaksinani. Xurshidaxon, katta rahmat sizga. Mana aytdingiz, maslahat berishni istardim o'zbekistonliklarga deb. Agar qandaydir yana mavzular bo'lsa, sizda kelajakda albatta siz bilan suhbatlashib, vatandoshlaringizga shu maslahatlaringizni yetkazib boramiz. Ha, albatta. Rahmat katta sizga ham, Ibrat, taklif qilganingiz uchun, taklifimga rozi bo'lganligingiz uchun katta rahmat.